Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening kanalıma. Men bugun sizlarga ekonom pirog tvorogdan oila uchun karantin vaqtinda qilingan big büyük pirogni pishirib ketaman. Bunda bizning qo'yadigan qomirg'ada oz suvdan qilamiz bugun. 150 gram tvorogni aldık biz. Bir puchuk petrushkani aldık. Bu qomirga qo'l tegizmaymiz. Tayaq kirgizmaymiz. Barin men sizlarga hazır ko'rsataman qanaqa qilib menim qilganimni. Güzel, chiroyli, bik tatlı bo'ladi bu bizning pirogimiz. Buning uchun men qomir qilganda hazır aytaman. Men sudan qildim bugün. Süt qo'ymadim. Süt qo'ysangiz da bo'ladi. Bunda 10 gram drojini aldım men. Buna men oldin tayyorlab qo'ydim. 150 gram tvorogga 1 puchok petrushka qo'shdim. 7 gram droji, 2 qoshiq shakar, tuz, suv 1 chashkadan oshiq, 100 gram moy va 550 gram un kerak bo'ladi. Birinchi biz drojimizni qo'yamiz. Yiliq suv bilan iritamiz drojimizni. Suvni qo'ygandan keyin shakarni qo'yib, azgina unni qo'shib, aparg'a o'xshab yasatib qo'yamizda 10-15 minut kutamiz. Bunda drojimiz 7 gramdan 10 gramgacha shakarimizni 2 stolovoy qoshiq, mana 2-3 qoshiq unni qo'shamiz da, aralashtirib, ustun yopib 10-15 minutga olib qo'yamiz. Bugun kunlar bekisi, mana yili yerga olib qo'yamiz. Mana vaqtimiz o'tdi. Ko'rganingizdagiday menim apari qamir uchun tayyor. Ko'rganingizdagiday güzel chiroyli iridi drojim. Hazır tuz qo'shamiz. Men anda ko'rsatmagan edim. 1,5 yumurtqa kerak bo'ladi. Tuxum birsin sarısın olib qo'yamiz. Üstüne keyin bu yerga 100 gram margarin men chidirletini iritdim. Keyin bir chashka yana sutni qo'shamiz. Mana bizning smesimiz tayyor unga. Bunda bizning 550 gram un. Barin qo'yib aralashtiramiz. Bunda biz qo'l bilan kirilmaydi. Barisin qoshiq, lopatka bilan qo'yamiz. Mana hozir azgina ustun yopib 15-20 minutga qo'ydik. Droji taralsin deyip. Mana ko'rganingizdagidek qomirim yumshoq, bitni ko'tartmadik. Azgina ko'tarib kutib turdik. Hozir barin tvorogni petrushkani qamirga qo'shib güzel chiroyli aralashtiramiz da. Protvinga qayaq qog'oz yoyamiz. Qayaqni yoygandan keyin oldin yoygancha mana birinchi ozgina suvlating. Suv bilan shunaqa qo'yib yoyib ustuna qomirimizni qo'yamiz. Bu büyük bo'ladi bizning pirogimiz. Bari yerga mana hazır lopatkani moylaymiz. Bu bunda ozgina moy. Bu yoyar uchun yopishmasin uchun qomirimiz. Ko'rganingizdagiday qomirim yumshoq. Mana hazır qo'ygandan keyin ozgina kutamiz ko'tarilganini. Ko'tarilgachdan hazır tuxumning sarisi qolgan edi. Ana ozgina bir qoshiq sut qo'shib üstün bo'yaymizdan keyin oq qora kunjutimizni sipamiz. Mana bizning pirogimiz tayyor duxovkaga ketishga. Bunda biz qo'yamiz 190 gradusni 35 minutgacha. Ko'rganingizdagidek nindi chiroyli ko'tarildi menim pirogim. Mana vaqtimiz o'tdi. Pirogimizni chiqaramiz. Hali pirogimizni chiqarib kesgancha men sizlarni barig'izni da chaqiraman kanalıma. Sultan Süleyman taomlari degan keligiz, ko'rigiz videolarimni, layık qo'yigiz, abone bo'ligiz. Mana men pirogimni kesdim.
Kurganigizdagi de nindi çıraylı güzel çıktı. Bu benim bu ballar bilen de yiyişge, çay içişge, irtelep nonştege de bik güzel buladı. Bunda etkenimdagi de bik kub narsa gitmedi. Barsı da arzan. Bu barımızga da hazır dostupnı. Bunda etkenimdagi de bik güzel, bik çıraylı, bik tatlı çıkadı bu bizning pirogimiz. Ekonom pirogimiz tvorogdan. Eğer yaksan men kılgan bugün pirogim abone bolığız, like koyığız. Sağ selamat bolığız.